Nimaga bu temir taqalar olib chiqyapmiz? Ha, endi qish kelyapti-da, Shahlobek, pechka qurish kerak. Bugun yemasang qishni g'amini, ertaga yesang enangni. Tashlang, qizim, ko'ming. Dada, nimaga o'zi buni ko'myapmiz? Qishda muzlab qolmasligi uchun ko'myapmiz, ona qizim. Nimaga unda kecha kovlab oldik? Hammang aqllisan, tasha deganda tasha. Sen tort, men tort qilmaymiz. Arra g'izg'iz, arra g'izg'iz. Charchash nima, bilmayman. Hey, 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 hey! Hammangni basharangga g'izillataman hozir, nima qilyapsanlar? O'zi o'tin qildi dedingiz-ku. Ha, o'tin qil dedim, tirik olmani tagida arala demadimmi, kaltakxo'rlar? Dachalar bor, dachalar. Ayron Xo'jalar. Dachalar bor, dachalar. Shamroq akam qattalar. Dada, o'chir, o'chir. Nimaga o'chirasanlar? Mening betimda pesim bormi? Qo'y. O, beldi, beldi usha, beldi usha. O, Sheralidan qo'yib qo'yaver menga. Tarixing. Onangni kimdir tupurdimi? Yomg'ir-u, farzandlarim, hamma o'tinlarni tomga haydanglar, qani? Tez tez bo'linglar, dendiga boramiz. Pulimiz yo'q-u. Men ham qochib olay, chop ketmanglar bu safar. Dadamdan pulni men olaman. Dada, hamma ishlar qilib bo'ldik. Qilib bo'ldingmi? Dendiga pul bering. Endi o'tinlar og'ir, tomni bosib qolishi mumkin. Yomg'ir to'xtadi. Olib tushib qo'yinglar joyiga. Dada. Dadalama, bitta ham dadalama. Mendan pul olish osonmi? Dendiga borishni bilasanlar, ha? Dada, biz ishlarni qilib bo'ldik, dendiga pul bering. Hamma ishlarni big'illatgan bo'lsalar beraman-da. Ana, mehnatkashlarim. Mana ullarimga oqidan, ha? Bir-birini ajratmay. Ona qizimga ko'm-ko'k qimmatidan. Nimaga unga yashili? Chunki qizlarimga ko'kidan beraman-da. Men ham qizingizman, dada. Po'g'im deyapsan. Shunaqa payt qiz bolaligingga eslaysanmi, Shahlobek? Kerak emas, bu kerak emas.